Da harakatlanish qachon xavfsiz bo'ladi? Jazo kuchaytirilsa, odamlarning dunyo qarashi o'zgarsa. Aks holda oqibati og'ir holatlar kamaymaydi. Masalan, kuni kecha poytaxtimizda Malibu 2 hamda Cobalt avtomobili to'qnashib ketgan va oqibatda Malibu avtomobili teskari bo'lib qolgan. Holat joriy yilning 5-iyul kuni Olmazor tumani Sebzor ko'chasining mana shu yo'l qatnov qismida sodir bo'lgan. Unga ko'ra tungi soat 11 da Malibu avtomobili Cobalt bilan to'qnashib ketgan. To'qnashuv natijasida Cobalt avtoloning 2000-yilda tug'ilgan Toshkent viloyati Zangiota tumanida yashovchi yo'lovchisi hamda Malibu rusumli avtolo haydovchisi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, hozirda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. 2000-yil haydovchi boshqaruvidagi Malibu 2 avtomobilning taxminan 40%iga shikast yetgan. Mana bu yerda esa loy izlarini ko'rishingiz mumkin. Yo'l transport hodisasi oqibatida Malibu 2 avtomobili ag'anab ketgan va to'rtta g'ildiragi osmondan bo'lib qolgan. 1995-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi mana bu Cobalt avtomobilining esa asosan orqa qismiga shikast yetgan. Minayotgan mashinasining daraja